Aytishkerakki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 6-martdagi transport va turizm obyektlarida jamoat xavfsizligini ta'minlashning samarali mexanizmini joriy etishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ijrosi doirasida Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzurida xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi tashkil etildi va bu tuzilmaning zarur moddiy texnik bazasi shakllantirilib, xizmat samaradorligini oshirishga qaratilgan shart-sharoitlar yaratib berildi. Anjumanda dastlab mavjud imkon niyatlardan foydalangan holda xodimlar tomonidan o'tgan 9 oy davomida amalga oshirilgan ishlar xususida ma'lumot berildi. Davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan Termiz shahar Yulduz mahallasi hududidan zamonaviy 2 qavatli bino qurib bitkazilib, xodimlar uchun xizmat olib borishga foydalanishga topshirildi. Qolaversa, ushbu binoda yana bir qulayliklardan bittasi situatsion markazi tashkil etilgan bo'lib, ushbu situatsion markazida viloyatimiz hududiga tashrif buyurayotgan sayyohlarning xavfsizligini ta'minlash maqsadida barcha turizm namoyish obyektlari, aeroport, vokzallarda o'rnatilgan kameralar ushbu situatsion markazga integratsiya qilingan. Unda shu doimiy ravishda, tunu kun ravishda xodimlar u yerda kuzatuv xizmatlarini olib boradi. Maqsad vohamizga tashrif buyurayotgan sayyohlarning xavfsizligini ta'minlash va lozim bo'lganda ularga kerakli yordamlar ko'rsatish. Shu o'rinda ta'kidlash lozimki, 2023-yilning 9 oyi mobaynida Surxondaryo viloyatiga jami 92 xorijiy mamlakatlardan 10561 nafar chet el fuqarolari hamda 61828 nafar mahalliy turistlar tashrif buyurgan. O'tgan davr mobaynida xorijiy va mahalliy sayyohlarga nisbatan jinoiy yoki ma'muriy javobgarlik belgilanmagan. Turistlar bilan bog'liq baxtsiz hodisalar qayd etilmadi. Tashrif obyektlarida xizmat olib borayotgan xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi xodimlariga turli masalalarda yordam so'rab 2398 nafar xorijlik va mahalliy turistlar murojaat qilgan va ularning barchasiga zarur yordamlar ko'rsatilgan. Muloqotlar jarayonida xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi xodimlari tomonidan taklif etilayotgan xizmatlar xususida ham ma'lumotlar berildi. Xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi matbuot anjumanida ishtirok etib, bir qancha yangiliklarga ega bo'ldik. Ya'ni, talabalar bo'ladimi, o'quvchi yoshlar bo'ladimi? Respublikamiz bo'ylab sayohat uyushtirishni xohlagan fuqarolar xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasiga murojaat etadigan bo'lsalar, ular xodim va maxsus avtomobil ajratib, turistlarning xavfsizligini ta'minlashar ekan. Bu biz uchun juda ham katta yangilik desak ham bo'ladi. Odatda bunday xizmatlar rivojlangan mamlakatlarda mavjud. Bunday xizmatlar endilikda O'zbekistonda ham joriy etilmoqda. Albatta, bu kabi tadbirlar tizimdagi o'zgarish va yangilanishlarni keng aholi qatlamiga yetkazishda muhim ahamiyat kasb etadi. Yuqorida keltirilgan e'tirof etgulik natijalar esa shubhasiz aholi roziligiga yo'naltirilgan islohotlarning amaldagi ifodasini namoyon etmoqda.